Sızgatur Faulam, gelecek kampanyası Ross Universitet kampanyasını taklif kıladı. Rossiya va mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarining eng nufuzli top 1000 talik davlat universitetlarida o'qish niyatida bo'lgan yoshlarimizga Ross Universitet kompaniyasi o'zining oliy darajadagi xizmatlarini taklif qiladi. Ross Universitet orqali siz kafolatli, ha, noto'g'ri eshitmadingiz, kafolatli talaba bo'lish imkoniga egasiz. Asli tarixi ibtidoiy jamoat tuzumiga borib taqaluvchi Qorabog' haqida so'z borganda, shuni hech qachon unutmangki, bu yerga juda ko'p asrlar mobaynida bir qancha bosqinchilar ko'z olaytirgan va u yerda o'z davlatini juda bo'lmasa o'ziga qul tobiy bir davlatni tashkil qilishga urinib kelgan. Aynan shunday davlatlardan biri bu Rossiya imperiyasi edi. Endi hammasini bir boshdan faktlari bilan bayon qilamiz. Biz Qorabog'ni Ahamoniylar va Makedonskiydan, Sosoniylardan keyin Arab xalifaligi davridagi tub yerli xalqi tarixini betaraf bo'lib varaqlaganimizda ham bu yerlar diqqat qilamiz. Faqat va faqat ozarbayjonliklarga tegishli ekaniga 100% amin bo'lamiz. Ruslar aslini olganda musulmonlar yashaydigan hududda o'zlari kabi nasroniy qo'l oyoqlari bo'lishi uchun bu hududni hamisha o'z siyosatini bir bo'lagi sifatida e'tirof qilib kelgan. Ruslar bir necha asrlar avval Qorabog'da armani davlati tashkil etishni rejalashtirgan edi. Bunga esa knyaz Potyomkinni imperatritsa Yekaterinaga 1783-yil 19-may kuni yozgan mana bu maktubi to'liq isbot bo'la oladi. Knyaz cho'chqalarday fikrlaydigan cho'chqamiya kallasi bilan o'z maktubida fursat bo'lgan zahoti Qorabog'ni armanilar idorasiga berish va shunday qilib Osiyoda bir xristian davlati yaratish kerak degan edi. 18-asrning oxiri, 19-asrning boshlarida Rossiyaning Janubiy Kavkazda, shu jumladan Ozarbayjondagi ishg'olchilik faoliyati kuchayadi. Ibrohim Xon Rossiya qo'shinlarining komandoni Sisyanov bilan kurak choyda bitim tuzadi. Kurak choy bitimiga asosan Qorabog' xonligi mutlaq musulmon Ozarbayjon tuprog'i sifatida Rossiyaga tobe etiladi. Tarixiy haqiqatni aks ettirgan kurak choy bitimi ayni paytda Qorabog'ning, shu jumladan ushbu o'lka tog'li hissasining Ozarbayjon xalqiga mansub ekanligini isbot etuvchi eng mo'tabar hujjatdir. 1846-yil ma'muriy hududiy bo'linish paytida Shusha uyezdi yangidan tashkil etilgan Shomoxi, ya'ni Boku guberniyasiga tobe bo'ladi. 1867-yilda Yelizavetpol, ya'ni Ganja guberniyasi tashkil etilganda Shusha uyezdi uning tarkibiga qo'shib beriladi va hududiy bo'linishdan so'ng bu yerda 3 uyezd Zangazur, Javonshir va Jabroil uyezdlari ham tashkil etiladi. Uning natijasida Shusha uyezdi ham o'zining yaxlit ma'muriy siyosiy idorasidan mahrum bo'ladi. Bunday bir ma'muriy siyosiy bo'linish ma'lum bir maqsadni ko'zlab amalga oshirilgandi. Bu islohotlar armanilarning boshqaruv tizimida yanada keng ishtirok etishi uchun har taraflama imkoniyatlar ochib berardi. Chorizm Shimoliy Ozarbayjon tuproqlarini ishg'ol etgach, bu tuproqlarda mustahkamlanib qolish hamda aholini armanilashtirish siyosatini amalga oshiradi. 1828-yil Turkmanchoy bitimidan so'ng bu hol yanada muntazam va ma'lum maqsadga yo'naltirilgan xarakteri yer tusini oladi. Armanilarning Erondan Shimoliy Ozarbayjonga ko'chirilishi ushbu bitimning 15-moddasi bilan tasdiqlangan edi. 1829-yilda imzolangan Adirna bitimi bilan Usmoniylar imperiyasi ham armanilarning endigina ishg'ol etilgan Shimoliy Ozarbayjon tuproqlariga ko'chirilishini amalga oshira boshlaydi. Armanilar ko'chirilgan asosiy istiqomatgohlardan biri, e'tibor bering, Qorabog' hududi edi. Bu ahdnoma bilan 84 000 armani Qorabog' va uning atrofidagi tumanlarga ko'chiriladi.
Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, 1828-1830 yillar, ya'ni jami 2 yil mobaynida Shimoliy Ozarbayjonga, shu jumladan Qorabog'ga Erondan 1825-1826 yillarda 18000, 1828 yildan so'ng 50000, Usmoniylar imperiyasidan esa 84000 armani ko'chirib keltiriladi. So'zlarni takrorlaymiz, ko'chirib keltiriladi. G'ayri rasmiy armani ko'chkinlari bilan birga qo'shib hisoblaganda ularning soni 200 ming kishidan oshib ketgan edi. Ushbu ko'chirilishlardan so'ng Qorabog'ning etnik tarkibida armanilar ulushi ortib boradi. Bu ko'chishlar natijasida Rossiya imperiyasi Naxchivon xonligi tuproqlarida bir armani viloyatini tashkil etadi. 19. asrning 30. yillaridan keyin ham armanilarning ommaviy ravishda Shimoliy Ozarbayjon tuproqlariga, shu jumladan Qorabog'ga ko'chirilishi davom ettiriladi. Shunga qaramasdan 1832 yilda Qorabog'ning 64.4% Ozarbayjon turklari, 34.8% armani edi. Ko'chirib keltirilgan armanilarni Qorabog'ning tog'li qismiga, ular bilan ayni bir dindan bo'lgan yerli aholi yashaydigan hududga joylashtirish yanada keng tus oladi. Olib borilgan siyosat natijasida 20. asrning o'rtalaridan boshlab armanilar son jihatdan, shu joyga diqqat qiling, tog'li Qorabog'da ustunlik qila boshlaydi. 1990 yilda uning aholisi 192 ming kishiga yetgan edi. Aholi tarkibi armanilardan 76%, ozarbayjonliklardan 23%, kurdlardan, ruslardan iborat edi. Markazi Xonkandi, yana bir katta shahri esa Shusha edi. Qorabog'ning Ozarbayjonga taalluqli ekani va bu yerda eng qadim zamonlardan boshlab turli tuman turk etnoslari yashab kelganini, Ozarbayjon va umumturkiy xalq og'zaki adabiyotining muhtasham obidasi bo'lgan kitobi Dada Qo'rqut dostoni ham isbot etadi. Dada Qo'rqut dostoni 6-7 asrlarda Qorabog'ni ham o'z ichiga olgan, butun Ozarbayjon tuproqlarida, shu jumladan armanilar hozirda Sevan deb ataydigan Ko'kcha ko'li havzasida keng tarqalgan edi. Shunday qilib, Chor Rossiyasi butun Shimoliy Ozarbayjonda, shu jumladan Qorabog'da ma'muriy, siyosiy, sotsial-iqtisodiy va madaniy taraqqiyot uchun keng imkoniyatlar yaratib bergani bois, armanilar ommaviy ravishda ushbu tuproqlarga ko'chib keladilar va ko'p o'tmay Ozarbayjon tuproqlarida buyuk Armaniston g'oyasini amalga oshirish uchun ochiqdan-ochiq kurash boshlab yuboradilar. Bu g'oyaning asosiy tarkibiy qismlaridan biri ham Qorabog', Iravon, Naxchivon va boshqa Ozarbayjon tuproqlaridagi yerli ozarbayjonli aholini mahv etish va ular yashaydigan tuproqlarni egallab olishdan iborat edi. Armanilarning 1890 yillardanoq boshlab Usmoniylar davlatiga qarshi amalga oshirgan xiyonatkor isyonlari muvaffaqiyatsizlikka uchragandan keyin bu mojaroning markazi Shimoliy Ozarbayjonga ko'chib o'tadi. Armanilar 1905 yildan boshlab Ozarbayjon xalqiga qarshi ommaviy qirg'inlar uyushtira boshlaydi. Armanilarning ozarbayjonliklarga qarshi ommaviy qirg'in siyosati Qorabog'da yanada fojiali tus oladi. 1905-1906 yillarda amalga oshirilgan qirg'inlar ham ularni qanoatlantirmaydi. 1918 yilning martida Bakuda boshlangan va butun Ozarbayjonni qoplab olgan yangi ommaviy qirg'inlar Ozarbayjon xalqiga juda og'ir zarba yetkazadi. Lekin 1918 yilning 28 mayida taxminan 120 yil davom etgan Rossiya asoratidan so'ng Ozarbayjon xalqi Shimoliy Ozarbayjonda o'zining yangi mustaqil davlatini barpo etadi. Tabiiyki, boshqa Shimoliy Ozarbayjon tuproq kabi Ozarbayjonning ajralmas tarkibiy qismi bo'lgan Qorabog' ham Ozarbayjon Xalq Jumhuriyatining hududiga kirar edi. Biroq bu paytda endigina e'lon qilingan Armaniston Respublikasi Qorabog'ga nisbatan hech qanday asosi bo'lmagan iddaoni ilgari suradi.
Ozarbayjon Xalq Jumhuriyati hukumati bu iddaoni tabiiyki rad etadi. Ayni paytda armanilar Qorabog'ni qo'lga kiritish uchun ilgari boshlangan ommaviy qirg'inlarni Ozarbayjon Xalq Jumhuriyati davrida ham davom ettiradi. Shusha uyezdi va Qorabog'ning markazi bo'lmish Shusha shahrida armanilarning vahshiyliklari yanada ayovsiz tus olgan edi. Ko'rib turganingizdek, armanilar oldiniga bu yerga yalanib yolvorib, xo'rlik va xorlik shuningdek, muqarrar o'limdan qochib kelib yoki majburiy ravishda ko'chirilib, ana undan so'ng bu yerdagi aholini o'z ona tuprog'ida o'ldirib, unga ega chiqishga harakat qilmoqda. Bu vaziyat hozirgi kundagi xuddi yevreylarni Falastin yeriga qon yig'lab borib o'rnashib bo'lgandan so'ng bu yerning sohibi bo'lmish musulmonlarni o'z ona vatanida qonini to'kib haydiyotganga o'xshab ketadi. Endi Qorabog' muammosi haqida qisqacha. Tog'li Qorabog' muammosining ildizlari qadim-qadimga aniqroq 18. asrga borib taqaladi. Chunki armanilar ma'lum bir maqsad yo'lida olib borgan faoliyatlari natijasida Eron yaylovlaridan va Anadoludan ko'chirib keltirilib, joylashtirilgan. Tadrijan ko'payib qolgan armanilar hududiy iddao bilan chiqadi. Hali Qorabog' xonligi davridayoq ular separatchilik faoliyati olib borib, xonlik ustiga xorijiy kuchlarning yurishini tashkil etadi. Qorabog' xonligi Rossiya tomonidan ishg'ol etilgandan so'ng bu yerga hamda Yerevan, Naxchivon hududlariga armanilarning ko'chirilishi tezlashib ketadi. Hatto Turkmanchoy bitimiga ushbu jarayonni rasmiylashtiradigan bandlar ham kiritiladi. 20. asrning boshlaridan esa armanilar Qorabog', Yerevan va Naxchivon tuproqlariga real iddaolar bilan chiqishlar qiladilar hamda Eron va Rossiya tomonidan qattiq qo'llab-quvvatlanadilar. 1918-yilda ushbu maqsadda Ozarbayjonning qadimiy turk Ozarbayjon tuprog'i Yerevanning armanilariga berib yuborilishi bilan zohiran hammasi izga tushgandek bo'ladi. Biroq sovetlar davrida Zangazor va Naxchivonni ham Ozarbayjondan ajratib tashlashadi. Sovet davrida Qorabog'ni armanilarga berish borasida bir qancha harakatlar qilingan bo'lsa-da, yaxshiyamki bu amalga oshmadi. Mavzuga qisqa xulosa qilib aytadigan bo'lsak, butun tarix guvoh bo'lgan Tog'li Qorabog' hududiga majburan ko'chirilgan armanilar bu yerni endilikda o'zining abadiy mulkiga aylantirish maqsadida naki hayvoniy va vahshiy qirg'in kerak bo'lsa, barchasiga qo'l urib kelmoqda. Umid qilamizki, mavzuni sizda savol tug'ilmaydigan darajada bayon qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.